Shu dacha chiqqan olgandir-da. Mayli, gaplashib qo'yarsiz. Hey, Ha? yoshingni eslab bir o'ynamaymizmi? E, baribir yutqizasiz-u. Man честный deyapsam, o'tir. Shart bajarishda o'ynaymiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, o'tir. Mami dami ko'zir, mami tus ko'zir. Kim ekan zo'ri? Kim ekan zo'ri? Bo'pti, shartingizni ayting. Bolalaringni chaqir. Bolalarim, man otanglarga shu paytgacha mos bo'lmaganman. Otanglar mandan ham zo'riga loyiq. Ya oyi, nima deganingiz bu? O'chir ovozingni, ogacha eshit. Bolalarim, otanglar buyuk shaxs. Qani, siz bundoq o'ting. Man bu ikkitasi sizga pagon. E, sizni boshingizga emas man bilan o'ynash. Tushunmadim. Hazillashdim, adasi. Shartingni ayt. Xotin, boshqa shart bera qol. Men мужик bo'lay, adasi. Pensiya qachon chiqadi endi? O'ynaymizmi yana? Endi shartli жесткий bo'ladi. Mana buni ham ko'tar, buni ham ko'tar. Voy, yetti yo'q edi, o'xshatib yuboribsiz. O'yin nomi bilan duray. E, baribir ham нечестный bo'ldi. Ko'tar. Yo'q, oyijon, qo'ying, kerak. Ey, jim tursangizchi birpas. Kelin, ha, bir niyat qilgan ekansiz, oyog'ingiz massaj qilaman deb. Jim turing, bo'ldi. Ey, man sizdan revers so'rayman. Mana, yaxshi. Bitta ham ko'zir yo'q. Ha, kitob bo'lib ketibdi-yu, qo'lingiz. Ayt shartingni. Ha, Tolib, nimaga chaqirding? Xullas, men xotinimdan qo'rqaman, choyxonaga chaqirmalaring boshqa. E, o'lakda. Shuncha yildan beri bekitib yuruvding. Bo'ldi, kurudan chopilding. E, sen kuruda yo'san o'zi. Kerak. Yur. Buni sizda ayash yo'q lekin. Ada oyi, qo'ysanglar-chi. Qarigan paytda zarurmi sizlarga? Yoshlarning o'yini-ku. O'ynashni bilasanlarmi? 2-2 o'ynaysanlarmi komandichni? E, yo'q, qo'ysangizchi. O'ynaysanlarmi? O'ynaymiz. 3 kun qayerda yashaymiz? Ha, amakimga borib turinglar, yutqizdinglar-ku. Hali 3 kundan keyin keling, kuningizni ko'rsataman. Revansh bo'ladi. Qurtaman bola lekin. Propiskadan o'chirib ikkalangni. Yuring, adasi. Ma'lum bir alamli bo'ladi, ada.